Qayski bir bandani bolasini Hazrati Azroil alayhissalom oladigan bo'lsa, Alloh so'rar ekan: bandamni bolasini jonini oldingmi? Bandangni bolasini jonini oldim. Qalbini mevasini oldingmi? Qalbini mevasini oldim. Ko'zini nurini oldingmi? Ko'zini nurini oldim. Bandam nima qildi? Bandang bergan musibatingga rozi bo'ldi. Senga hamd etdi. İstirca etti. İnna lillahi ve inna ilayhi raciun. Biz Allah'nikimiz, Allah'a qaytguvchimiz. Bu bolamni bergan o'zingsan, o'zing olding. Endi chiroyli sabr bergin deb senga hamd etib istirjo etdi deganda Alloh marhamat qilar ekan, farzand dog'ini sosam, qalbini mevasi, ko'zini nurini osaman. Musibatimga rozi bo'lgan bandamdan men roziman. Jannatdan bir qasr qilinglar. O'sha musibatni ko'targan otalarga, onalarga jannatdan bir qasr qilinglar. Hamd etguvchilarning qasri bo'lsin, hamd qasri deb ataylar deb farishtalarga Alloh buyurar ekan. Bu tuproqning ostidan kelar jannat ifor. Gul ko'rpaning tagida kapalakning ozor. Bu tuproqning ostida kelar jannat ifor. Gul ko'rpaning tagida kapalakning ozor. Nurdan to'qilgan edi, guldan yiqilgan edi. Nurdan to'qilgan edi, guldan yiqilgan edi. Og'irlik qildimi bu dunyoning azor? Og'irlik qildimi bu dunyoning azor? Bu dunyoning azor. Bolam, bolam, jon bolam, jonim bolam, jon bolam. Ado bo'lgan sen emas, meni o'zim jon bolam. Bolam, jon bolam, jonim bolam, jon bolam. Ado bo'lgan sen emas, meni o'zim jon bolam. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nazar tegib to'kildimi munchoqing? Bir yomon nazar tegib to'kildimi munchoqing? Endi hurlar allasi bo'ladi ovunchoqing. Cho'chib ketmasin ruhi, bu dunyoda topilmas bundayin shirin uyqu, bundayin shirin uyqu. Bolam, bolam, jon bolam, jonim bolam, jon bolam. Ado bo'lgan sen emas, meni o'zim jon. Bolam, bolam, jon bolam, jonim bolam, jon bolam. Ado bo'lgan sen emas, meni o'zim jon bolam. Uzoq umr, sihat, salomatlik. Otabek, вам тоже. Вот, чтобы вы были всегда, радовали ваши дети своими достижениями, своим bo'li farzand o'qimda qizlar keyin ketib boshida hamkasini faqat xushli hamda asal ko'tarib berdi. Safaring tez qardi, toychog'im
safaring tez qardi toychog'ima toyima qayga ketdik bexosdan oftobima oyima chorasiz manda iloj labim tishlab o'taman diydoringni ko'ray deb qiyomatni kutaman qiyomatni kutaman bolam bolam jon bolam jonim bolam jon bolam ado bo'lgan sen emas meni o'zim jon bolam bolam jon bolam jonim bolam jon bolam ado bo'lgan sen emas meni o'zim Это Джон Бабаджан. Пожалуйста, спасибо. Happy birthday to you. Happy birthday to you. sen emas meni o'zim jon bolam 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 jon bolam jonim bolam jon bolam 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 jon bolam jonim bolam Sog'inaman kulib turgan yuzingizni o'pay desam topolmayman izingizni keng dunyo ham tor bo'ldi-ya jon akam dunyolarga alishmasdim o'zingizni keng dunyo ham tor bo'ldi-ya jon akam dunyolarga alishmasdim o'zingizni bu dunyoni tashlab ketgan jon akam ko'zlarimni yoshlab ketgan jon akam hali dunyo diydoriga to'ymay bu dunyoni tashlab ketgan jon akam sizni bizdan qizg'onimi yolg'iz tangrim rozi bo'ling deyolmadim yig'lar ko'nglim 5 kun dunyo 5 kunim ko'p ko'rdim qo'lingizdan tutolmayman yetmas qo'lim 5 kun dunyo 5 kunini ko'p ko'rdim qo'lingizdan tutolmayman yetmas qo'lim bu dunyoni tashlab ketgan jon akam ko'zlarimni yoshlab ketgan jon akam qaro yerlar nahot sizga zormidim topolmayman sizdek mehribon akam armonlarin aytib keldi siz xush ko'rgan bahorlar ham qaytib keldi mendeki armonlarin aytib keldi سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا رب tilovat qilingan oyatlarni sharofati bilan, bo'layotgan nuri bilan, sharofati bilan, duolarning ilohi savobi bilan barcha o'tganlarimiz qatori Azizbekjon ukamizdan ham Alloh o'zing rahmat qilgin. Qabrlarini munavvar,
oxirlarini obod qilgin. Nomi amallarni o'nqillardan bergin. Hazrati Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomni shafoatlaridan nasibador aylagin. Qiyomatda didoringni qabul qilsin. Parvardigor olam xonadonni musibatiga ajr sabr bersin. Undan keyin bu xonadon ko'p yaxshiliklar bo'lmoqligini Alloh nasib etsin. Mangu xonim, dildan qo'shib kuylaringiz